Men Rasulullah bilen namazda turganimda bir adam aksa vurdu. Men unga qarab yarhamuka Alloh dedim. Namazda turib yarhamuka Alloh dedi. Namazda turganlar menga o'xrayib qarashdi deydi. Men yana to'xtamasdan, ha onalaring yo'qotib qo'yib yig'lagunlar, nimaga menga ko'layishasan dedim. Shunda hammasi soniga qo'lini urib qoldi. Ha, demak meni tinchishimni talab qilyaptikan deb jim bo'ldim dedi. Namoz tugaganidan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ota-onam u zotga fido bo'lsin. U zotdan avval ham, keyin ham u zotdan ko'ra go'zalroq ta'lim beradigan bironta muallimni ko'rmaganman. Allohga qasam, g'udirama degan. Urma degan, so'kma degan. Nima dedi? Albatta bu namozdir. Unda odamlarning so'zlarini gapirish mumkin emas. Albatta u namoz, tasbih, takbir va Qur'on tilovatidir.